Qurilish qilayotganda sifatli truba fittinglar tanlash kerak. Sababi bular betonda kafel tagida qolib ketadi. Agar bular ish ko'rsatsa, bilasini qancha rasxod qilasiz. Shuning uchun sifatli Ostendorf mahsulotlarini olib kelib qo'yganmiz. Bularda 200, 160, 110, 76, 50, hattoki 40, 32 razmerlarni olib kelib qo'yganmiz. Trubalar ham juda ham sifatli, uni ustiga chiqib sakrashni hojati yo'q, sinmaydi baribir. Charchaganimiz qoladi. Asosiy joylarini ko'rsatib ketaman. Metrlar yozilgan, ishlatishga qulay. Mana bunaqa qizil trubalari oddiy qizil emas, prosta rangini o'zgartirib qo'yishmagan. Buni o'rtasida bunaqa shu sifatliligini oshiruvchi, ya'ni qattiqligini oshiruvchi material ishlatilgan. Egilmasligi, biror nima ezib qo'ymasligi uchun. Xo'p, yana asbobiylardan bunaqa klapanlarni olib kelib qo'yganmiz. Xo'p, traplar, trayniklar, yana bitta narsa. Chashakeng uchun sifonlar. Baquvvatligini qarang buni. Bu Germaniyada ishlab chiqarilgan ekan. Bilasizlar, Ostendorf Germaniyada ham, Rossiyada ham ishlab chiqariladi. Ayrim modellar Rossiyada, ayrimlari Germaniyada. Bundan shu Germaniyada. Xo'p, traynik atvodlarda aytsak, atvodlarda boshqa firmalarda yo'q. Ya'ni 15 gradus bukilgani, 30 gradus bukilgani, 45, 67, 87 bukilganlari bor. 32 trubalar ham bor, perxodlari ham har xil bor, oddiy bor, bunaqasi bor. Qizil, seriya hamma rangidan bor. Murojaat qilaverasizlar. Yana asosiy narsasi reviziyasi hisoblanadi. Juda ham katta ochiladi. Ichidan ko'rishlaringiz mumkin. Tak что, yaxshi narsani o'zlaringiz ravo ko'ringlar. Bu beton tagida qolib ketadi. 20-30 yil tegmaydigan joyingizda yaxshi rasxodga tushgingiz kelmasa, sifatli narsadan foydalaning. Hamma turidan bor.